Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga eng qiziqarli yangiliklarni taqdim etamiz. Video sizga yoqadi degan umiddamiz. Siz bizning kanalimizda yangi bo'lsangiz, eng so'nggi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Video sizga yoqadigan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Barchasini bajargan bo'lsangiz, biz boshladik. Portugaliya terma jamoasi bosh murabbiyi Ronaldo asosiy tarkibdagi o'rnini yo'qotdi deb kim aytdi? Portugaliya terma jamoasi bosh murabbiyi Fernando Santos Cristiano Ronaldoning Manchester Uniteddagi pozitsiyasi haqida gapirdi. Portugaliyalik yulduz bu mavsumda klubning asosiy o'yinchisi sifatidagi o'rnini yo'qotdi. Albatta, men hamkasblarimga maslahat berishni xohlamayman, lekin bu vaziyatni izohlamasdan ilojim yo'q. Ronaldo asosiy tarkibdagi o'rnini yo'qotdi deb kim aytdi? Men bunga ishonmagan bo'lardim, ammo hozir shunday. Garchi u yaqinda maydonda yana paydo bo'lgan bo'lsa ham, Ronaldoning jamoa bilan mashg'ulot o'tkazmagan payti bo'ldi, ammo hozir hammasi joyida dedi Portugaliya terma jamoasi bosh murabbiyi Sport TV telekanaliga bergan intervyusida. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajning rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishga qiynalyotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekish tashashga yordam beradigan Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastida telefon nomerlari bo'ladi. Mourinho Zidane ketgach Realdan tushgan taklifga rad javob bergani ma'lum bo'ldi. Portugaliya terma jamoasi sobiq yarim himoyachisi Paulo Futre Jose Mourinho Realga qaytishdan bosh tortganini aytdi. Jose Roma loyihasini qabul qildi va o'tgan yili Konferensiya Ligasida g'olib chiqdi. U loyihaga shartnoma imzolagan paytdan boshlab unga ishondi. U Real taklifiga rad javobini berdi. Zidane ketgach u allaqachon Roma bilan shartnoma imzolagan edi. Ammo Realga o'tishi mumkin edi. Kimdir unga qo'ng'iroq qildi, lekin u Rimga borib, ushbu loyihani boshlashni ma'qul ko'rdi dedi Portugaliyaning sobiq yarim himoyachisi. Bellingham uchun kurashda favorit nomi ma'lum. Espanya nashri xabariga ko'ra, Liverpool Dortmundning Borussia klubi yarim himoyachisi Jude Bellingham bilan kurashda favoritga aylandi. Bir vaqtning o'zida bir nechta manbalar qizillar kurashda Manchester City, Manchester United, Chelsea va Real'ni ortda qoldirayotganini ta'kidlamoqda. Kanchelskis: O'zbekiston terma jamoasi kuchsiz raqib, undan kuchli raqib topsin. Namangan Navbahor klubi sobiq bosh murabbiy Andrey Kanchelskis Rossiya terma jamoasiga qarshi o'yin oldidan O'zbekiston terma jamoasi haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. O'zbekiston yaxshi jamoa, u yerda ishlaganimda Navbahor futbol klubi safida yoshlar va milliy terma jamoalar o'ynagan futbolchilar ko'p edi. Agar ular jasorat topsa, ular bilan o'ynash qiyin bo'ladi. Texnik tarafdan kuchli futbolchilar yetarli. Qolaversa ular o'z o'ylarida o'ynashadi. Ko'pchilik O'zbekiston va Rossiya terma jamoalariga kelib ko'rishni xohlaydi. O'yin qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman. Kimdir O'zbekistonni kuchsiz raqib deydi. Men bunday demagan bo'lardim. Agar raqibni ko'rmagan bo'lsangiz, qanday baho bera olasiz? Ular Yevropa futbolini emas, Osiyoni ifodalaydi. O'yindan so'ng ular muhokama qilish kerak. Kuchsiz raqib. Undan kuchli raqiblar topishsin. Siz xohlagan narsani aytishingiz mumkin dedi Kanchelskis. Rossiya terma jamoasi 20 noyabr kuni O'zbekiston terma jamoasi bilan o'ynaydi. Uchrashuv Toshkentning Paxtakor markaziy stadionida bo'lib o'tadi. Men Madridga kelganimda ispan tilini bilmas edim. Karim Benzema. Fransiyalik futbolchi Karim Benzema 2009-yilda Realga o'tganini esladi. Bu men uchun qiyin transfer bo'ldi. Men Madridga keldim va mahalliy tilni bilmasdim. Menda ikkita yo'l bor edi: yo kurashish yoki Fransiyaga qaytish. Men birinchisini tanladim. Real Madrid bilan shartnoma imzolash orqali men orzuyimni ro'yobga chiqardim deya o'z so'riyoshi futbolchi so'zlaridan iqtibos keltiradi Madrid Universal nashri. Eslatib o'tamiz, Benzema bu yil oltin to'pni qo'lga kiritdi. Fransiyalik hujumchi Ispaniya chempionatining joriy mavsumida 7 ta o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol va 1 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Navbatdagi uchrashuv Italiya A seriyasi 13-chi tur Roma Latsioga qarshi. Ushbu uchrashuv 6 noyabr kuni Toshkent vaqti bilan 22:00 da start oladi. Bo'lajak uchrashuvda biz Roma jamoasiga omad tilab qolamiz va umid qilamizki, janob Mourinho bu safar Eldorga imkoniyat beradi. Ajoyib yangilik, sifatli futbol formalarini izlamoqdamisiz? U holda Forma Time siz uchun Tailandda ishlab chiqarilgan yuqori sifatli formalarni taklif etadi. Bizda barcha jamoalar formasi mavjud. Formaga istalgan raqam va ism tushirib berish xizmatimiz ham mavjud. Buyurtma berish uchun Telegram orqali Forma Time'ga murojaat qilsangiz bas. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Hoziroq buyurtma bering va havolani video ostidan topishingiz mumkin bo'ladi.